Poyezdning ichida biz koronavirus qanday tarqalishi mumkinligini ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz. Mana bu grafika bu qanday yuz berishini tasvirlab beradi. Virusni yuqtirgan, ammo buni o'zi hali bilmagan odam gapirishi orqali bilan ham o'z yaqinida o'tirgan boshqa odamga virusni yuqtirishi mumkin. Mana shunday tor, tirband sharoitlarda yuz niqoblari samarali bo'lishi mumkin. Olimlar yo'tal havo ichra qanday safar qilishi va virusni o'zi bilan tashishi hamda qandaydir yuz niqobi uning oqimini kamaytirishi mumkinligini aniqlaganlar. Ochiq havoda virus tarqalishi ehtimoli eng kam va o'zaro 2 metrlik masofani saqlash oson, lekin ichkarida, ayniqsa poyezd yo avtobusda buni qila olmaysiz. Shunday ekan, agar hamma niqob taqsa, hatto qo'l bolasi bo'lsa ham, bu ularning virusni sizga yuqtirishlari va siz ularga yuqtirishingiz xavfini kamaytiradi. Bir necha haftadirki Parij metrosida niqoblar majburiy qilingan. Tobora ko'p hukumatlar niqoblar infeksiyaga qarshi kafolat bo'lmasa-da, uni kamaytirishga yordam berishini anglab yetishgan. Ko'plab olimlar uning foydasi aniq ekanini aytishadi. Qo'lingizni yuzingiz oldiga qo'ysangiz va yo'talsangiz, qo'lingiz ho'l bo'lgani va tomchilarni ushlaganini sezasiz. Yana bir o'zgargan narsa bu tabiiy tajribalar. Niqobni majburiy qilib kiritgan davlatlar virus tarqalishi kamayganiga guvoh bo'lishdi. Niqoblar borasidagi maslahatimiz ilm-fanga asoslangan, hukumat mavqei o'zgarmadi. Lekin endi o'zgarganini ko'ryapmiz. Oylab Britaniya hukumatı odamlar niqob taqishiga qarshi chiqib keldi. Niqoblar borasidagi ojiz dalil isbotdan ko'ra eng asosiy narsa o'zaro masofani saqlash degan edi Sog'liqni saqlash vaziri Matt Hancock. Ammo boshqa davlatlar bilan farq oshib bordi. Britaniyaga nisbatan virus holatlari kam, Germaniyada anchadan beri niqob talabi kiritilgan. Britaniyada esa niqoblar tibbiy xodimlarga yetmay qolishidan xavotir bor edi. Shu sabab jamoatchilikka qo'l bola niqoblarini taqish maslahat berilmoqda. David Shukman, BBC News.